Assalomu alaykum, hurmatli mo'min musulmon birodarlar hamda bizlarni kuzatib borayotgan masihiylar. Bugungi videorolik masihiylarni deyarli hammasi shablon qilib olgan savollaridan bittasiga konkretni javob desak ham bo'ladi. Ya'ni mana bu YouTube'da Odilbek degan masihiy bola bor. Bu bola shaxsan o'zimga ham 2-3 marta bir savolni beryapti. Bu savolni to'liq tuzmagan, o'shaning uchun qayta-qayta yozyapman. To'liq avval yoz, keyin javob beraman deb. Mana o'sha variantni ko'rsataman sizlarga savolni yozishini. Mana yuqoriga qaranglar. Mana Odilbek degan bola. Sen Injilda xato qidirguncha men senga bir necha oy ilgari bergan savolimga javob yoz. Nega Qur'onni 19-28 oyatdagi jiddiy xatosiga qani seni javobing degan. Eshityapsizlar-a? Men bunga avval ham yozganman, endi ham yozaman, mana bunaqa yozganman. Odilbek avval ham aytdim, hozir ham aytaman. Qur'on 19-28 bo'yicha javobim tayyor. Faqat sen javobingni to'g'ri tuzib, to'liq yoz. Bo'ldi. Inshaalloh video orqali video javob yo'llayman. Faqat savolingni to'liq yoz. Avval shu sababga ko'ra xato deb to'liq yoz. O'shandan keyin bu bola yozdi mana savolni. Savolni hozir to'lig'ini o'qiymiz. Boshida meni ozroq maqtagan. Keyin davomidan boshlab o'qiymiz. Qur'onda umuman xato yo'q deb maqtanasanlar. Lekin 19-28 oyatda Muhammad qovun tushirgan. Astag'firulloh. U Isoni onasi Maryamni, e'tibor qilinglar, Isoni onasi Maryamni Musoni akasi Xorunni singlisi deb adashtirgan. Chunki Xorunni va Musoni singlisi ham Maryam edi. Ular orasida 1000 yildan ko'p vaqt farq qiladi. Bu xatoni hech bir musulmon ulamolari javob topa olmagan. Davomini o'zlaringiz o'qib olasizlar. Mana bu aytishi bo'yicha hozir mana Qur'onni ochaylik avval. Mana Maryam surasi 28 oyat. Ey Xorunni singlisi, otang yomon odam emas va onang ham buzuq bo'lmagan edi-ku dedilar. Endi bu savol o'sha Xorunni singlisi degan joyi bo'lsa, mana buni ochib turaylik, tushunarli bo'lish uchun. Savol aslida to'g'ri tuzilmaganini men avvaldan unga aqlim yetgan, o'shaning uchun to'liq yozib 2-3 marta aytganman bu bolalarga. Ya'ni qayerda? Ular aytishi bo'yicha Isoni onasi Maryamni Musoni akasi Xorunni singlisi deb adashtirgan deyapti. Qaranglar. Musoni onasi Maryam Xorunni singlisi deb adashtirgan deyapti. Bu ikkalasini adashtirgan deb savol tuzishi uchun mantiqda ishlasak, Qur'onda yozilgan bo'lishi kerak. Ya'ni qanday? Ko'rdik yuqorida Maryam surasida ey Xorunni singlisi deb aytgan, to'g'rimi? Maryamga murojaat qilgan. Endi Qur'onni boshqa bir joyidan menga ko'rsatib beringlarchi, qayerda Muso alayhissalomni akasi Xorun alayhissalomni Maryam degan singlisi bor deb yozilgan joyini menga ko'rsatib beringlar qani. Sizlar savolni o'zlaringni bibliyalaringdan nima tuzib olyapsizlar-da, o'shani o'qib ko'rib, keyin Qur'onga nisbat berib savol beryapsizlar. To'g'ri kelmaydi-ku, mana masalan sizlarga qanday tushuntirsam, masalan Injilda yozilishi bo'yicha Iso alayhissalomni xochga osib o'ldirib 3-chi kuni keyin tirilib uchib ketgan deyilgan, to'g'rimi? Biz endi o'sha narsani, masalan men sizlarga aytsam, bu xato desam, chunki Qur'onda unaqa deb yozilmagan desam, sizlar qabul qilasizlarmi? Qabul qilmaysizlar. Qur'onda o'lmagan, osmonga ko'tarilgan deb aytilgan desam, sizlar qabul qilmaysizlar. Sizlar ham hozir xuddi shu gapni aytyapsizlar bizga. Xorunni Maryam degan singlisi bor edi deyapsizlar, lekin Qur'onda hech qayerda Xorunni Maryam degan singlisi borligi haqida yozilmagan. Bu savol noto'g'ri tuzilganligimi? Aslida men u savolda hozir u yerdagi yozilgan ey Xorunni singlisi degan joyiga men oxirida to'xtalaman. Ungacha bo'lgan savoldagi xatolarni men sizlarga ko'rsatib beraman, savolni o'zi xatoligini. Mana endi davomini o'qiymiz. Singlisiga adashtirgan endi. Chunki qarang, e'tibor qiling mana, yuqoriga qarang, yuqorini o'qing. Mana chunki
Harun'u ve Musa'nın singlisi hem Meryem idi. İşte yapsınlar. Harun'u hem Musa'nın hem singlisi Meryem idi. Şimdi bir yerde toxtalamız hazır bilmege. Başlayalım bu. Bunlar da Mukaddes kitabını. Mana Mukaddes kitabda Meryem sözünü kırtamız. Hayırlarda yazılgan ekan Meryem sözü. Mana. Xullas mana eski ahdda asosan o'sha Musa bilan Harun alayhissalomlarni opasi Meryem borligi haqida yozilgan, to'g'ri. Endi bu aytishi bo'yicha mana e'tibor qildingizmi, yo'qmi? Yuqoriga qarang. Harun va Musoning singlisi Meryem edi, deyapti-ya. Bu yerda mana chiqish degan nimaga qaranglar, kitobini 15-20-siga Harunning opasi Meryem deb yozilgan. Ko'ryapsizlar-a? Ya'ni Harunning opasi deyapti. Harunning singlisi demayapti bu yerda Bibliyada ham. Ko'ryapsizlarmi mantiqsizlikni qayerdaligini? Harunning singlisi emas, opasi ekan Meryem. Birinchidan. Ikkinchidan mana bu yerlarda mana Meryemler juda ko'p. O'zi aslida boshqa Meryemler yangi ahdda ham, eski ahdda ham. Endi yangi ahdda İsa alayhissalomning onasi Meryemligi yozilgan, to'g'rimi? Mana o'zbek tilida bu hamma joyda mana bir xil. Meryem, Meryem, Meryem bo'lib ketgan hamma joyda. Endi bu kitobni asli bular masalan nimada İbroniy Yunon tillaridagi bu kitoblar, to'g'rimi? O'sha kitoblarda qanday yozilgan? Hozir men o'shandagi bu Meryem bilan u Meryemni boshqa ismda ekanligini men sizlarga hozir ko'rsatib beraman. Sizlar tan olsalaringiz bo'ldi faqat. Mana masalan xohlagan joydan bir Meryemni mana bittasini olaylik. Necha Luqada mana masalan men hali yer ko'rmagan bo'lsam, u qanday bo'ladi deb so'radi farishtadan. Hammasi siz aytganday bo'lsin deb javob berdi Meryem. Meryem Elizabetni yo'qlab bordi. Mana Luqa 1:38 da mana yozilgan ekan. Xullas Meryem deb mana ochaylik bittasini tavakkal. Mana men egamning bandasiman. Hammasi siz aytganingizdek bo'lsin deb javob berdi Meryem. Mana Meryem so'zi. Ko'rdik-a? Endi necha bu Luqa 1:38. Hozir biz shuni mana menda original varianti bor. Mana Luqani, mana Luqa. Luqani 1:38 ni ochamiz. Hozir bu yerda mana izlaymiz Meryem so'zini. Ha mana. Nima deb yozilgan? Mary deb yozilgan, to'g'rimi? Ha Maryni hozir biz mana kopirovat qilamiz. Hamda mana bu so'zni kopirovat qilamiz. Shu qator hammasi bitta o'sha so'zga bog'liq so'zlar. Mana shu qator shu oxirigacha mana. Ya'ni yunonchasi, o'qilishi, mana quyma so'zni kodi. Biz mana oxiridagi mana hozirgi zamon nimasi? Eng yuqorida yashil qator inglizchasi, to'g'rimi? E'tibor qilinglar shu ko'rsatganimga hozir Mary bilan Maria, to'g'rimi? Endi mana bu kitobdan bu yangi ahdagi Meryem edi, to'g'rimi? Endi eski ahdagi mana chiqish. Chiqishdagi Meryemni hozir ko'ramiz. Harunning opasi Meryem. Chiqish 15:20. Hozir o'tib ketdi. Uzr. Mana. Chiqish ana yuqorida ikkinchida turibdi. Mana ehd bo'lsa 15:20 mida, ya'ni 20-chisi. Mana hozir ko'ramiz. Bu yerda qayerda yozilgan ekan bu so'z. Mana. Qaranglar, mana bu yerga qaranglar. Meryem, to'g'rimi? Tepaga mana inglizchasiga qaranglar. Boyagisi Mary edi, to'g'rimi? Bu yerda Meryem deb yozilgan. Ko'ryapsizlar-a? Mana buni hozir men kopirovat qilaman sizlar uchun. Buni ham kopirovat qilaman. Endi bularni bu so'zlarni men hozir qayerga tashlasam? Ana
mana bu yerga tashlab qo'ying tinchgina. Bir ana endi e'tibor berib qaranglar mana. Mana bu birinchi ikkita Maryam, Maryam deb yozilgani bu eski ahddagi Maryam. Mana bu Maria, Mary deb yozilgani bu yangi ahddagi Iso alayhissalomning onasi Maryamni yozilishi bu. Ko'ryapsizlarmi farqini? Ikkalasi ikkita ayol, ismi ham ikkita. 100% bu boshqa boshqaligi mana ko'rinib turibdi, to'g'rimi? Maria bilan Maryam. Boshqa boshqami ism? Endi ko'rsatdimmi men, isbotlab berdimmi? Endi mana bunga qaraymiz. Bu yerda Maryam yozilgan. U yerda bittasida Mary, bittasida Maryam yozilganmidi? Xullas, biz mana bunga to'xtasak ey Xorinning singlisi deb aytgan joyiga. Nima uchun Xorinning singlisi degan? Xo'p, u yuqorida aytmagan bo'lsa ham, hech qayerda Qur'onda Xorinning Maryam degan singlisi borligi aytilmagan bo'lsa ham, nima uchun Xorinning singlisi degan desak, ba'zi bir tafsirlarni men o'qib ko'rdim. Ya'ni Maryamni o'sha Xoringa nisbat berib aytgan, ya'ni nimasiga? Ibodatda o'shanga o'shandayligini nisbat berib aytgan. Yana bir tafsirlarda o'sha haqiqatdan o'sha Xoringa avlod taraflaridan singil bo'lishi ham nazarda tutilgan deyilgan. Men bu so'zimni tasdiqlash uchun buni musulmonlar to'g'ri tushunib turibdi. Endi biz tushunmayotgan masihiylarga o'zlarining kitobidan mana tushuntiraman. Mana sizlarga Maryam bilan Maryning farqini ko'rsatdim, to'g'rimi? O'zlaringiz tekshirib ko'ringlar boshqa kitoblardan. Xohlagan joydan. Ular boshqa ism edi. Endi hozir mana sizlarga hozir men ochaman kitobni. Men aytganimdek Luqa 1:69. Mana 69-70 da yozilgan azaldan bizga va'da berganday muqaddas payg'ambarlari orqali aytganday quli Davud xonadonidan bizga qudratli najotkorni yubordi. E'tibor qilsangiz, bu yerda quli Davud xonadonidan deyapti-ya. Endi so'zma-so'z hozir bularni fikrlashi bo'yicha o'ylaydigan bo'lsak, Xorinning singlisi deb to'g'ridan-to'g'ri Xorinning singlisi nazarda tutilgan deb o'ylayapti-ku biz ham mana shu yerda hozir o'shalar o'ylaganchalik o'ylasak Davudni xonadonidan deyapti, masalan, Iso Masihning tug'ilishini. O'sha Davudni aynan xonadondan tug'ilmagan birinchidan, ikkinchidan Davud domuna o'tib ketgan bo'lgan, bu undan keyin tug'ilgan, to'g'rimi? Bu yerda nima nazarda tutilgan? O'sha avlodidanligi nazarda tutilganmi? To'g'rimi? Endi mana bunisini ham ochamiz. Unisi ham agar kamlik qiladigan bo'lsa. Mana sizlarga ko'rsataman. Avlodi bo'lishi ham mumkin degan ma'noni aytdim-ku sizlarga. Mana bunga qaraysizlar. Iso xizmatni boshlaganda 30 yoshlarda edi. Odamlar uni Yusufning o'g'li deb hisoblardilar. Yusuf esa Elohning o'g'li. Endi Elohning o'g'li degan joyini ochamiz. Mana hozir. O'g'li mazkur ro'yxatdagi o'g'li so'zining ma'nosi avlodi bo'lishi ham mumkin. Odatda muqaddas kitobda berilgan nasab nomalari hamma narsalarning to'liq ro'yxati berilmay, faqat ma'lum bir avlodning ma'lum bir ajdoddan kelib chiqqanini ko'rsatadi. Eshityapsizlar-a? Bo'lishi mumkin deb aytayapti. Men ham buni aytayapman-ku, ikkita ma'no berilyapti. Biri o'sha ibodatda o'sha bilan darajasi teng bo'lgani uchun o'shanga nisbat berib, Xorinning singlisi otang unaqa emasdi, onang bunaqa emasdi degan ma'noda gapirgan odamlar. Ikkinchi ma'nosi haqiqatdan o'sha Musa alayhissalomning akasi Xorinni
avlodi bo'lishi mumkin o'shanga nisbat qilib aytgan. Mana xuddi mana bundagidek Yusuf Ilohning o'g'li deb aytilyapti-ku, avlodi bo'lishi mumkin deganday. O'shanday. Ikkita ma'no o'sha men tafsirlarda o'shani ko'rdim. Alloh xolam. Odilbekka keladigan bo'lsak, Odilbek savol tuzishda o'shaning uchun e'tibor berish kerak. Qayerda qoldi bu? Mana ya'ni u Xorin va Musoning singlisi, mana singlisi degan-ku, singlisi deb Bibliyaning o'zida ham yozilmagan. Xorin bilan Musoning opasiligi yozilgan, to'g'rimi? Iq Qur'onda hech qayerda Xorinning singlisi Maryam bor deb yozilmagan. Ana ikkita javob. Keyin boshqa-boshqaligini eski original nimalardan, Bibliyani o'sha nimalardan ko'rsatib berdim, boshqa-boshqa ismligini, to'g'rimi? Javob qoniqarli bo'ldi deb o'ylayman. Qolgan kamchiliklarini kommentariyada yozsang, Odiljon, yana davom etishimiz mumkin, xohlaganingcha. Ha, biz videolarni yana davom ettiramiz, boshqa videolarni ham bugun ulgursak. Bizni kuzatishda davom eting. O'r yo'ldan adashmang.